Ahmadinejod 2 marta prezident bo'ldi. 2 marta ham Eron davlatchiligini Isroilga qarshi eng yuqori nuqtasi Ahmadinejod prezidentlik davriga to'g'ri keladi. U hattoki bu Eronga katta zararlar ham olib keldi. Chunki agar haqiqatda Eronning maqsadi bu Isroilga zarar yetkazish bo'lsa, hozirgi global kontekstda bu narsa aytilmaydi. Bu narsaga tayyorgarlik ko'riladi. Nima uchun mana Erdo'g'an Isroilga qarshi bayonotlarda xalqaro huquqdan tashqariga chiqmaydi? Chunki biladi o'yin qoidasini. Ahmadinejod esa mana biz yo'q qilamiz, biz unday qilib tashlaymiz, supurib tashlaymiz. Ya'ni bunday bayonotlar Eronga katta zarar keltirdi va bunday bayonotlar Eronga nisbatan o'sha paytda xalqaro G'arb koalitsiyasi, kollektiv G'arbning birlashishiga va Eronga qarshi qo'shimcha sanksiyalar joriy qilinishiga olib keldi. Bilasizmi, siyosatda qilinadigan ish bilan aytiladigan gapning o'rtasida ko'pincha masofa bo'ladi. Nimadir qilmoqchi bo'lsangiz, buni oldindan boshdan aytilmaydi. Va bu bilan Ahmadinejod ham u mana Eron tarixida birinchi dunyoviy prezident edi. Ungacha barcha prezidentlar bular diniy, mana Rafsanjoniy sallada yuradigan, Ruhoniy undan keyin sallada yuradi. Mana hozir endi Pezeshkian ham dunyoviyroq. Dunyoviy, ya'ni u diniy rutbadagi shaxs emas, imom emas, ya'ni diniy bilimlarga ega bo'lmagan. Ya'ni Ahmadinejodning mafkurasi bu natsionalizm. Ya'ni islomizm emas, ko'proq natsionalizm, ya'ni Eron milliy davlatchiligi yoki millatchiligi, milliyatchiligi desak ham bo'ladi. Mana Eron tarixidagi eng aksil Isroil pozitsiyasiga bo'lgan prezident tabiiyki Ahmadinejod. Aytishimiz kerak bo'lgan narsa Eron elitasida parokandalik shakllantirish, Eronda siyosiy beqarorlikni kuchaytirish, o'zaro ishonchni minimallashtirish va bir-biriga to'qnashtirish va shu natijasi siyosiy tizimni yiqitish. Bu Amerikaning, bu Isroilning strategik manfaati, maqsadi. Va mana shu fonda kim ayblansa, demak, shu shaxsga nisbatan Isroil bilan Amerikaning tishi o'tmayapti yoki o'sha mishmishlar orqali, provokatsiya orqali yo'qotmoqchi mekin degan prizma bizda bo'lishi kerak. Qarash nuqtasi.